Gap aytaymi? Faroz aka ukalar. Birinchi sezonda Germaniya oqlarini olib qo'yganlarim 3 ta. Mana bu. Mana bu. Nargis. Ikkitasi Mech Shamo bilan Yapondan chiqqan. Ha, koreyskiy sistemdan chiqqan kim ko'rgan bo'lsa. Mana shu 3 ta oqdan, Germaniyadan, 2 ta Mech bilan Yapondan. Mana bu ham Mech bilan Yapondan. Orada bir qonni urib qoldi, shu qonni urib qoldi. Oksitetrasilin deydi, hali shu yangi cho'jalar qonni urib qolsa, oksitetrasilinda 1 litr suvga 1 gram qo'shib chanqab bersalar yaxshi bo'lib ketadi. Mana donlar aralashma donlari. Juvori bor, makkar maydasi, stat bor. Shuni aralashtirib berganmiz. Shunday bilagilar stat berib bo'lmaydi deydi. Yangi paytda bersa bo'laveradi. Yangi ochib chiqqan paytda. Shu tezroq hazm bo'ladi. Cho'jalagan foydali. Mana zaman kecha cho'miltirgan olib chiqdik. Boqib mazza qilib bo'landi. Cho'jalar ham quyoshda mazza qilib ag'anab yotishdi. Shaqilib boqyapmiz ona. Endi hashak tovuq bilan baribir lekin tovuq boqishning farqi bor-da. Esiga tushib qolganda onasi chaqirib qo'yadi, qo'ygan paytda chaqirmaydi. O'zi yeb yuraveradi, tirikchilik qilib. Hashak tovuqlar bo'lsa bolam yesin deydi, hech narsa yemaydi, bolalarga beradi. Ko'pchilik qanotini qirqib qo'yadi. Qanaqangi holatlarda qirqiladi? Cho'jalar kichkina bo'lib, qanoti uzun bo'lib qoladi. Mana bu keraklar sal uzunroq. Shunaqa bo'lgan paytda kesiladi. Qolgan paytda kesilmagan o'g'larga o'ziga yarasha. O'ziga yarashgan. Lekin qonni olgandan keyin kallasi bitta kichkina bo'lib qoladi. Keyin o'nalib ketadi. Anshaqa paytlarda qanoti qirqiladi, чтобы tanaga olsin deb. Qolgan paytda qanotini umuman qirqish kerak yo'q. Suvdonni qo'yib qo'yasiz. Svetini qo'yib qo'yasiz, kechqurun svet yoqib qo'yasiz. Onasining tagidan chiqib bo'lsa, qonni och bo'lsa, katta bo'laveradi. Lekin katta-kichik bo'lib qolishi, qonni och, qonni to'q yotgan paytlarda qaysini qonni to'q, qaysini qonni och yotadi. Mana shu paytda katta-kichik bo'lib qoladi. Shuning uchun kechqurun onasi bo'lgan taqdirda ham svet qo'yib qo'ysa, svet yoqib qo'ysa, kechqurun hammasini qonni to'q yotadi. O'shanda bir xil katta bo'ladi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta yurakchani bitta bo'kirib qo'yasizlar degan umiddaman.